Danyar ake. Kelin çay ge. Uyuganin. Danyar ake. Shunaqa ekan, shunchalik ishonchlarni yo'qotishga arzigulik nima ish qildim? Avvallari bu odatlarga e'tibor qilmagandim. Ammo oxirgi paytlar oshirib yuboryaptilar-da. Hozir shartta chiqib nima qidiryapsiz desammikin? Yo'q. Unda berkitadigan narsang bormi deb o'zimga yopishib ketadilar. Yaxshisi indamayman. Hozir o'zlari chiqib qoladilar. Voy. Yaxshi dam oldingizmi, dadasi? Rahmat. Choylaring tayyormi? Tayyor. Unda yaxshi. Tez-tez choyimizni ichamiz, bir sizlarni bozorga olib chiqib aylantirib kelaman. Rostdanmi? Albatta, Umidjonni qarasan, kiyimlari kichkina bo'lib qopti. Bir almashtirib qo'yamiz. Voy, muncha yaxshisiz. Topganingizga baraka bersin. Qani, ketdik, tezroq choyimizni ichaylik. Voy, ko'z tegmasin. Tayyormisan? Tayyorman. Ketamizmi, dadasi? Yo'q. Ketmaymiz. Namuncha bu yasam tusan qo'ymasang. Kimga o'zingni reklama qilmoqchisan? Mana qaray. Qayoqda uyda sochingni yoyib yurmaysan. Sochingni yig' pardozingni o'char. Mana bu yoqqa ketamiz. Voy, rahmat, atajonisi. Shunaqa zo'r kiyimlar olib berdingiz. Yoqdimi? Juda ham. Qorninglar ham rosa ochib ketgandir. Azgina ochsa yaxshi bo'lardi, bu joyda o'tirib, ovqatlansak. Ha, qani, kel Mustafa. Nariyoda yaxshi shirinliklar pishiradigan joy bor. Olib borasizmi? Men seni olib tashab gapirib, olib boraman. Ketdik. Shirinlik yaxshi bo'lardi-na. Qana. Yeymizmi? Ha, yeymiz. Faqat ustinga to'qib yormagin, xo'p? Assalom, man charchab ketdim-ku bu. Ko'chada yuraverib charchadingmi? Tayyor bo'lib qoldimi? Ha, bo'ldi. Eki jahliz chiqadi? Daro. Ha? Tanishingizni ko'rib qoldingizmi? Yo'q, tanishimman, shunchaki. Narsalarimizni yelim idishga solib bering, olib ketamiz. Shu yerda yemaymizmi? Betda yeding nima, uyda yeding nima? Betda o'tirgim kelmayapti mana. Tur davay o'rningdan. Tura qol. Tura qol o'rningdan. Xo'p.
Al balanı. Ki balan? Çıkıp dur az çıkama. Ha? Mijon uxladimi? Yo'q hali. Assalomu alaykum. Behzod. Yaxshimisan do'stim? Sağlığın yakışı mı? Bu zaniyem esri diye günün barakken o da. Kaçan geldi? Kayırdı sen hala. Aha. Hop hop hop. Az bir saatte aldığında bulamam ben. Hop. Bir an joyga ketasizmi? Insta birga o'qigan kursdoshim Andijondan kelibdi. Mana hozir lokatsiyasini ham tashladi. Shu bilan bir ko'rishib kelay deb o'tirdim. Kiyimlaringizni tayyorlab beraymi? Tayyorlab ber. Sen tez tez olup çıksın bu olay değil şunu. Tez olup çıktım bu. Yakşı. Fark ettim. Yakşı oturayla. Buranın arzı gereği olsa onu bırak burası. Hop. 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 Bak. Mücağını yaşlap kalır. Ha ha. Alo. Assalamu alaikum halacan. Yakşı mısınız? Vay, tabrikliyman. Qachon? Ertagami? Bilmasam, Doniyor akamlardan so'rab ko'rishim kerak-da. Ruxsat bersalar boraman albatta. Ha, ha, rahmat xola. Ha. Ruxsat berarmikinlar ha? Jahllari chiqib ketsa kerak. Ammo so'ramasam bo'lmaydi. Bittayu bitta xolam necha yil deganda yordam so'rab qo'ng'iroq qildilar. Yaxshi kayfiyatda kelsalar so'rab ko'raman. Keyin Oyjondan ham so'rash kerak. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zlaringiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Doniyorjon, Umidjon, yaxshimi? Rahmat. Yaxshimiz. Rahmat. Hammamiz yaxshimiz. Ayjon, ruxsat bersiz, ertaga Dilfuza xolamlarnikiga bormoqchi edim. Bilasiz, bir o'zlari turadilar. Meni yordamga chaqiruvdilar-da. Albatta. Mendan Dilfuzaxonga salom ayting. Rahmat ayjon. Siz juda ham yaxshi ko'raman. Yaxshi bo'lganimdan keyin yaxshi ko'rasiz. Yaxshi keldingizmi? Maza qilib o'tirdinglarmi dadasi? Rahmat. Rasa yayradik. O'zi ham ancha yil bo'pti ko'rishmaganimizga kursdoshlar bilan. Ha. Dadasi? Bir narsa so'rasam yo'qmi ismi? Oldin
nimaligini aytchi, keyin shunga qarab javob beraman. Ano, Dilfuza xolami bilasiz-a, erta beva qolgan-chi? Xo'p. O'shalar bitta-bitta o'g'illarini uylantiryaptilar. Xo'p. Ertaga sep yoyar ekan. Yonimda turgan shundoq kunda yordam berib turgan dedilar. Shunga yo'diman siz. Umidjon bilan birga borib kelsam. Yo'dimizmi? Mayli. Oyimdan so'rab ko'r. Agar yo'q desalar bormaysan. Xo'p desalar borasan. Faqat bitta shart bilan. Vaqtli uyga qaytasan. Kelishdingmi? Vaqtli. Mayli, qara o'zingga qara. 6 da, 6 dan kech qolsang, xafa qilaman. 6 da. Rahmat dadajonisi. Mayli, charchadim. Vaqtli ro'da molay. Rahmat. 6 da. Kim edi u? Kim? Hozirga mashinada tashlab ketgan kim edi u? Voy. Ha, u taksi-ku, dadasi. Yo'q, qanaqa taksi bo'lishi mumkin? Shu mashina taksilik qilar ekanmi? Ha. Voy. Telefondan chaqirdim, o'zim ham hayron bo'ldim shunaqa mashina kelganiga. Tushunmadim. Qanaqasiga telefondan demak, seni birorta tanishing telefondan chaqirsa, ko'cha to'la taksi bo'yib yotibdi, nima telefondan chaqirsa? Mana telefondan tanimayman, mana shundan chaqirdim, keldi. Tez kel deganingiz uchun o'tirib kelurdim o'sha mashinaga. Boshqasini kutsam kech qolib ketardim-da, dadasi. Mana ko'rdingiz mana xuddi shu. Bo'ldi. Keyingi safar o'zim olib kelaman. Taksi paksi qilib yurma. Chob uyga kel. Ha. O'l uyga kel. Soat ham 6 bo'pti. Bugungi ishlarimni erta bitirganim yaxshi bo'ldi. Kechgacha qolmay, ertaroq uyga yetib olaman. Yoki yo'l-yo'lakay Dilsora va Umidjonlarni olib kelsammikan? Hozir chiqib borgunimcha ular ketib qolishsa kerak. Soat 6 da uyda bo'lgin degan edim. Yaxshisi uyga bora qolaman. Dilsora?
Umidjon. Dilsora. Dilsora. O'zi ko'chaga chiqishga bahona topa olmay turibdi. Mana bahona topdi. Xudo biladi hozir. Qatlada yuribdi ekan bu. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. O'chiq, o'chiq, o'chiq. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Qatta yuribdi ekan bu. Kekir, ana keldik. Oy, charchadik. Kira qolmadi. Assalomu alaykum dadasi. Oppa. Yechayoq. Yaxshimisiz? Qatta yuribsan. Vaqli keldizmi deysan? Nima, kimadir kutyotibmidi uyda? Kimadir kutyotibmidi vaqli keldiz deysan? Nima deganingiz bu? Aytdim-ku ketayotganimda. Bir soat kechga qoldim xolos. Menga qara, men senga nima degandim? Soat 6 da uyda bo'lgan degandim. 7 bo'ldi soat. Dadasi. Bolam, kirib turgin. Kira qo. Kel. Oyingni ich. Kira qo. Mehmonlar ketishmadi. Ularni tashlab keta olmadim. Yo'q, menga seni mehmoningni nima qizig'i bor? Sen menga nima deb va'da berding? Soat 6 da uyda bo'lgan degandim. Nechchi bo'ldi soat? Unisiga telefon yo'chu. Ha, o'chib qoldi, lekin zaryadkaga qo'yishga ulgurdim. Qanaqa bu bahonaga kirmaydi. Dadasi, nima? Menga ishonmaysizmi? Ishonmayman. Umuman ishonmayman senga. Nimaga? Nima qildim sizga ishonchingizni qozonmaslik uchun? Sani ko'zlaring o'ynab qolgan. Nima? Ha, ko'zlaring o'ynab qolgan. Nima deganingiz bu? Ertalabdan kechgacha uyda bolalar bilan ovora bo'lsam, siz bo'lsangiz doim bitta bahona topib, yo'q joydan janjal qilasiz. Har kuni telefonimni tekshirasizmi? Ba'zida tushlik paytida ham qaytib kelasiz. Uydan ko'zingiz bilan kimlandir qidirasiz. Bilsangiz, shu uyga kelishingiz bilan yuragim jizillaydigan bo'lib qoldi. Qo'rqadigan bo'lib qoldi. Bularni ko'rib ko'rmaslikka olish menga osonmi dadasi? Ha. Ha, tasanno. Hali men sizga yoqmaydigan bo'lib qoldim-da, ha? Shunaqami? Yo'q. Ha, nima yo'q? Xo'p. Yana qaysi odatlarim senga yoqmaydi, ha? Gapir ichingda qolmasin. Ha, gapiraman. Mendan shubhalanishingizdan charchadim. Yana-chi? Shu shubhalanganingizdan bilasizmi o'zimni qanaqa his qilyapman? Qanaqa? Jirkanch ayoldek his qilyapman. O'zimdan o'zim nafratlanib ketyapman, bilyapsizmi shuni? Ha, ana endi tan oldingiz kimligingizni. O'tgan safar ovqatlangani kirganimizda bittasiga ko'zingni suzding. Innamadim. Yana bittasi mana bitta falon mashinada taksida tashlab ketdi. Ha, axir dema. Axir dema. O'shanga kulib qarab rahmat dedi. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Bo'ldi, charchadim. Ketaman. Uyimga ketaman. Bolamni olib ketaman. Bizni hech qachon ko'rmaysiz. Sizni ham ko'rishga ko'zim yo'q. Jonimga tegdingiz. Bildingizmi? Ha, qilar ishni qilgansiz-u, lekin men aybdorman. Shunaqami? Nima qildim? Nima qildim? Qo'ygin. Qo'ygin. Yana kimdir ilashtirib kelgansan. Shuning uchun ketamanga tushib qolding. Nima? Eshitganing. Tinchlikmi? Yana nima bo'ldi? Ahvolimni qaramaysizmi?
Koynelarim dazmallanmagan, g'ijjam. Uy bir ahvol, ko'chani ovqati jon yetegida. Doniyor. Avvalambor hamma ayb o'zingda. O'zi biror bir isboting bormi? Yo shubha gumonda shu darajaga bora beribsanmi? Bilmadim, aka bilmadim. Isbotim-ku yo'q-ku, lekin mana nimadir bor-da, nimadir bor o'zim tushunmayapman. Doniyor. Buni qilib o'zingni ham, oilangni ham qiynamagin. Ertaga o'zingdan bezdirib qo'ysang, yana unda nima unda? Endi aytdim-da. Qo'ysangiz-chi. Erkin aka kelib-kelib sizga ham dardimni aytamanmi men. Mayli, o'zing bilasan. Lekin eskilarda bir gap bor. Gumon iymondan yirar deydi. Shuning uchun yaxshi gumonda bo'lganing ma'qulda. Mayli. Oxiri bo'l xayr bo'lsin. O'sha kuni ham oshirib yubordim. O'zim ham bilaman. Borib olib kelaman. Erkin ekan ham gapi to'g'ri. Bunaqa yurish bo'lmaydi. Umidjonni ham sog'inib ketdim. Assalomu alaykum. Voy, Doniyorjon bola. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Dilsora. Voy, Dilsora 3 kundan beri telefon qilmaydi. O'zim qilsam, telefoni o'chirilgan. Rosa xavotir olayotgandim-da. O'zi yaxshimi, sog'lig'i yaxshimi? Agar bugun ham telefon qilmasa, o'zim erta tongdan uyiga borib ko'rib kelmoqchi bo'lib turgandim. Hammasi yaxshimi, bola? Ha, yaxshi. Bugun shu bozorga borgandik. Xoyimnikiga ketaman deganini, demak, biznikiga ketibdi-da. Uzr, sizni ham bezovta. Yo'q, yo'q, yo'q. Doniyorjon bolam, xijolat bo'lmang. Yuring, uyga kiramiz. Yo, rahmat. Kelasi safar, Xudo xolasa, qizingiz bilan birga kelamiz. Va shu kechan kelibsiz endi uyga kirmay ketasizmi? Yo, rahmat. Mayli, yaxshi boring. Qudalarimga salom ayting bo'lmasa. Mayli, Doniyorjon, salom ayting Dilsoraga ham. Xo'p. Ana,
Assalomu alaykum dadasi. Kim edi u? Kim? Kim hozirgi bola deyapman. Voy, qo'shnimiz Boburjon. Qaysi Bobur? Soda tepaning o'g'illari. Qo'limdagi og'ir yukni ko'rib, yordamlashib yubordi, baraka topdi. Onangni ko'rmayapsanmi? Ey, endi yoshlar yoqib qoldimi deyman-a? Yo'q. Nima yo'q? Nima deyapsiz, dadasi? Yordam berdi, qo'limdagi yukim og'ir edi, charchab kelyotgan. Bo'pti. Baroqatingni qil tez-tez. Turoqqa men o'zim olib qo'yaman. Ol bolani ham. Oya, oya deb charchadim. Gumonlarim bejiz kelmas ekan. O'sha kundagi janjalam senga bir bahona bo'lgan ekan. Seni yer tagidan qidirib bo'lsa ham topib dabdalini chiqaraman. Narsalarimizni yelim idishga solib bering, olib ketamiz. Voy. Shu yerda yemaymizmi? Bu yerda yeding nima, uyda yeding nima? Bu yerda o'tirgim kelmayapti mana. Tur davay o'rningdan. Aha. Tura qol. Tura qol o'rningdan. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Men-ku yaxshiman, bolam. O'zingchi? Yaxshi, o'ya, yaxshi. Nimalarni boshlab yuribsan? Nimani boshlabman, oyijon, hammasi joyida. Yolg'on gapirma. Hozirgina qudam bilan gaplashdim. Kelin Umidjon qayerda? Nima qilding ularga? Hiç gap yo'q, oya. Shu keliningiz bilan ko'p emas, ozgina gaptalashib qoluvdik. Shunga. Nima shunga? Ozgina gaptalashgan odam shunday o'z-o'zidan yo'qolib qolar ekanmi? Bunday o'ylab ko'rdingmi? Bugun 3 kun bo'ldi, deyapti. Menga qara bola, agar kelinga nabiramga bir gap bo'lsa, seni ayab o'tirmayman. Militsiyaga berasanmi? Nima qilsang qil, top ularni. Shu yetmay turadi o'zi. Ey, buncha bo'zchini boksiga o'xshab u yoqdan bu yoqqa yuraverasan, o'tir sen-chi. Qattiq ishlarni boshlab yuraman erkin aka. 5 kundan beri daragi yo'q. Qidirmagan joyim qolmadi. Militsiyaga beraytsam qo'rqayapman. Aytgandim-a? Hamma ayb o'zingda. Rash qilaverding mana oqibati. Hech bo'lmasa o'g'ling ham bo'ynamading-a. Hozir qayerda, nima qilyapti, nima yeb, nima ichyapti? Buyoqda oyim, buyoqda qaynonam xola joyimga qo'ymayapti. Ayniqsa oyim. Shuni joldalarga bora olmayapman. Qo'ymaydi-da. 5 kundan beri daragi bo'lmagandan keyin. Ey, shukr qilgin. Yana militsiyaga berishmabdi-ku. Boshqa ilojim yo'q. Bugun oymikiga borib, maslahatlashib Milisaga yozib bersammikin, ha? Qidiruvga bersammikin? Nima deysiz? Nima ham dirdim? Axir boshqa ilojing ham yo'q-ku.
Unda men tezroq bora qolay. Tezroq harakating qil. Oyim bilan maslahatlashgan. Xo'p bo'ladi, xo'p. Sen bu yerde ne kalsın? Aytdım ki, uyumga ketaman dep. Mana 5 kundan beri uyumda oturma. Haliga uncha yaxshimi? Yaxshi. Haliga Sılanı soğunup gitti. Ay can şeptele. Sizi 5 günden beri kutup oturttular. Sizden hafala. Şeptele bana yomolla yan bu sen kereydi. Yaplaş o senle siz bilen bile valas. Bak bunu ben kim kelam. Kayaka. Bir kettim. Mağoyimle yapıştım ama bunu sen. Biz çi? Yanımızdan teşebbüt etsin.